Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Siz bilan har doimgidek yana o'zining barcha uchun birdek qiziqarli bo'lgan eng kerakli tarixiy ma'lumotlari ila siz sevgan ardog'ingizdagi kanal ko'rpa olam. Bugungi sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga o'z davrida sayyoramizdagi eng uzun bo'yli basketbolchi bo'lgan Vasiat Chichen haqidagi bir-biridan qiziqarli va hali aytilmagan ma'lumotlarni taqdim etamiz. Marhamat, tomosha qiling. YouTube olamining kuzatuvchilari sizni eng yangi va eng qiziqarli o'yinlarni, eng shoq va kulguli sharhlar ila taqdim qilayotgan Fezod kanaliga taklif etamiz. YouTube'da yangi yo'nalishda kutilmagan sharhlar bilan ijod qilayotgan va e'tiboringizga turli xil qiziqarli o'yinlar havola qilayotgan mazkur kanal orqali siz o'zingiz istagan, shuningdek, umuman kutilmagan o'yinlarni chiroyli sharhlar orqali tomosha qilib hordiq chiqarishingiz mumkin. Kanalga obuna bo'ling, kanal bizning do'stimiz. Kanal manzilini esa har doimgidek rolik ostidan topasiz. Uvays Axtayev Majidovich 1930-yilning 26-dekabr kuni Chechena Ingushetiya Avtonom Sovet Sotsialistik Respublikasi tarkibiga kiruvchi Shatoy rayonidagi Vashendaroy qishlog'ida dunyoga keladi. 1944-yilning 23-fevral kuni esa Uvays Axtayev oilasi bilan birgalikda Lavrentiy Beriyani chechenlarni deportatsiya qilish to'g'risidagi buyrug'iga ko'ra Qozog'istonning Qaraganda shahriga deportatsiya qilinadi. Uvays Axtayev oilasi bu yerda turli xil qiyinchiliklarni o'z boshidan kechiradi. U 14 yoshga to'lganda o'z tengdoshlaridan vazni va bo'yi sababli juda ko'p farq qila boshlaydi. Ayrim ma'lumotlarga ko'ra, Uvays Axtayev 15 yoshda bo'lganida uning bo'yining uzunligi 2 metrdan ortiq, vazni esa salkam 160 kilogramni tashkil qilgan. 1946-yilda Uvays Axtayev 16 yoshlik paytida birinchi marta Ukrainaning Lvov shahrida o'tkazilgan Spartakiadada sportning disk uloqtirish turi bo'yicha qatnashadi. Bu yerda u tajribali basketbol bo'yicha murabbiy Isak Kapelevichning e'tiborini o'ziga tortadi. Isak Kapelevich gigant sportchiga uning o'rni aslida basketbolda ekanligini va shu sport turi bilan shug'ullanishni istasa, Qozog'istonning Olmaota shahriga ko'chib o'tishi kerakligini tushuntiradi. Uvays Axtayev esa hech ikkilanmasdan Olmaota shahriga yo'l oladi. Bu yerda uni hech qanday sinovlarsiz o'sha davrda mavjud bo'lgan Buravestnik nomli basketbol jamoasiga olishadi. 1947-yilda Uvays Axtayev Leningradda bo'lib o'tgan Spartakiadada sportning basketbol turi bo'yicha jamoaviy musobaqalarda ishtirok etadi va aynan shu yerda unga Vasiat Chichen nomi, aniqrog'i laqabi beriladi. 1947-yildan boshlab Olmaotaning Buravestnik jamoasi tarkibida Vasiat Chichen deyarli barcha uchrashuvlarda ishtirok etadi. Uning hayotidagi eng yirik musobaqa esa bu 1956-yilning 6-avgustidan to shu yilning 15-avgustiga qadar Moskvada o'tkazilgan Sovet Ittifoqi Spartakiadasi bo'lib qoladi. O'sha Spartakiadada basketbol bo'yicha Qozog'iston terma jamoasi Moskva, Leningrad va Ukraina jamoalaridan boshqa barcha raqiblarini maydondan g'amgin holda yig'lab chiqib ketishiga sabab bo'ladi. Yuqorida nomlarni eslatgan jamoalar bilan bo'lgan uchrashuvlarda esa ularning o'zlari yig'lab maydonni tark etadi. Xullas, Vasiat Chichen bilan Qozog'iston terma jamoasi Moskvadagi Spartakiadada 5-chi o'rinni egallaydi. Mazkur Spartakiadadan oldin aniq sanalarda 1952-yilda Helsinki'da bo'lib o'tgan Olimpiada o'yinlarida esa Vasiat Chichen Sovet Ittifoqining basketbol bo'yicha terma jamoasiga qabul qilinganiga qaramay, o'sha Olimpiadaga bora olmaydi. Bunga esa asosiy sabab bu chechenlarni Qozog'istonga deportatsiya qilgan Lavrentiy Beriya edi. U terma jamoaga jalb qilingan sportchilar ro'yxatini o'qib chiqarkan bosh murabbiyga Uvays Axtayev nomini ko'rsatib, deportatsiya qilingan chechen ittifoq terma jamoasida o'ynamasligi kerak degan ekan. Shundan keyin Vasiat Chichenga Olimpiadada ishtirok etish uchun o'z ismini va millatini o'zgartirishni maslahat berishadi. Biroq bunday shartga Vasiat Chichen ko'nmaydi. 1956-yilda Vasiat Chichen haqida o'sha paytdagi Sovet Ittifoqi basketbol bo'yicha terma jamoasining murabbiyi Aleksandr Gamelskiy muxbirlar bilan bo'lgan uchrashuvda Vasiat Chichen laqabli Uvays Axtayevni xalqaro uchrashuvlarda maydonga tushirganimizda edi, biz allaqachon chempion bo'lardik degan ekan. Vasiat Chichen 1953-yilda o'zining birinchi avtomobiliga ega bo'ladi.
Biroq Moskvich unga to'g'ri kelmagani sababli uni qo'shtirnoq ichidagi jajji insonning xotini Tamara Axtayeva boshqaradi. Keyinchalik Vasya Chechen Pobeda va Volga avtomobillariga ham ega bo'ladi va ularni o'ziga moslab ta'mirlatadi. 1957-yilda Vasya Chechen katta sportdan ketadi. Bunga esa unda qandli diabet kasalligi aniqlangani sabab bo'ladi. 1959-yilda u umr yo'ldoshi Tamara Axtayeva bilan birgalikda Grozniy shahriga ko'chib keladi. Shundan keyin u Chechena Ingushetiya basketbol bo'yicha terma jamoa bosh murabbiyi bo'lib faoliyat olib boradi. 1973-yilda Vasya Chechenni baxtsiz tasodif sabab oyog'i sinadi va bu sinish uni umrining eng so'nggi daqiqasigacha azob beradi. Vasya Chechen laqabli Uais Axtayev 1978-yilning 12-iyun kuni Grozniy shahrida bu olamni tark etadi. Hozirgi kunda Vasya Chechenning qabri boshqalarnikidan ajralib turmasligi uchun tepalik qilib qo'yilganini va uni qabri qayerdaligini faqat uning oilasi bilishini aniq ma'lumot o'rnida taqdim qilib, roligimizga xotima yasaymiz. Ishonamizki, mavzuni aniq va tushunarli tarzda bayon qila oldik. Turfa olamda qoling, siz eshitib ulgurmagan tarixiy ma'lumotlar hali oldinda.